Qaranglar, meni nomimdan kimdir sizlarga Cobalt yutib olding desa, aslo ishonmanglar. Cobalt yutib olsangiz, mana bunday qilib sizni telefon qilaman o'zim. Men telefon qilmayapmanmi? Kimdir sizga bog'lanib, siz mashina yutib oldingiz, random asosida desa, ishonmanglar ularga. Birdan чёрный ga tiqib tashlang. Iltimos qilamiz, do'stlar. Chunki o'yinimiz qoidalariga ko'ra men siz bilan bog'lanishim kerak. Hozir мошенник lar telefon qilyapti bizni obunachilarga. Nomerini qayerdan olyapti deyishingiz mumkin. To'g'ri savol, o'rinli savol. Sizni nomeringizni o'zingizni o'zingiz ushlab berasiz ularga. Sababi mana shu jonli efir ko'rmasdan, meni gaplarim eshitmasdan Telegramdan поиск berib qidirib, soxta kanalga obuna bo'lib qo'yasiz. O'zingiz bilmagan holda men deb o'ylab. Ana undan keyin u soxta kanal adminiga sizni Telegram личка ngiz ko'rinadi va sizga taklif beradi. Bilet olsangiz, olmasangiz farqi yo'q. Siz Cobalt yutib oldingiz. Siz 5 ta Cobalt ehsonga qo'yilgan, shu ehson asosida siz bitta Cobalt yutib oldingiz deydi. Va siz 20 ta bilet olsangiz, 30 ta bilet olsangiz, sizni uyingizga Cobaltni olib boramiz deydi. Ana shu мошенник lardan ehtiyot bo'linglar, do'stlar. Yoki men deb o'ylab, adashib, soxta kanaldan bilet olib qo'ysangiz, bitta biletga yana bitta bilet olsangiz, 5 ta bilet qo'shib beraman deydi. Sizni sodda yoki шустер ligingizni bilib olish uchun aytadi. Siz birdan bilingki, qo'shib beraman dedimi, birdan bilingki, ular soxta kanal. Eng zo'r yo'li shunday qaraysizlar, karta raqam turibdimi 2200 bilan boshlangan. Bilinglar, ular мошенник lar. Mana shunday e'tibor beringlar, bo'ldi. Bizda karta raqam yo'q, bizda ссылка bor. Ссылка ni bossasiz, bo'ldi. Avtomatik Sberbankka o'tasiz. Faqat Sberbankdan olsa bo'ladi bizda. Faqatgina Sberbankdan. Raiffeisen Bank, Tinkoff Bank, T Bank, VTB, Alfa Bank degan kartalar yo'q. U kartalardan ishtirok etib bo'lmaydi. Sberbank ham yo'q hattoki bizda. Karta raqam yo'q. 2200, 2202 bilan boshlangan любой bitta kartani ko'rdingizmi? Bilinglar, ular fake, ular soxtalar. Iltimos, adashib ketmanglar. Ana shundan adashib ketmanglar, do'stlar.